Uch kishi turgan bo'lsalaring deyapti. Ikkitasi namoz o'qimaydi, ishi bor, u bor, bu bor. Bittasi namozxon. Shunda azon aytilsa, yuringlar namozga desang, uni diliga ozor bergan bo'lasan, harom deyapti. Gapni qarang. Yuringlar namozga demasa gunohkor bo'ladi. Chunki ertaga anov ikkita benamoz da'vo qiladi Allohning huzurida. Ya Robbim deydi. Azon aytilgan paytda mana u bitta odam indamasdan ketib yubordi o'zi namozga. Bizni aytmadi, da'vat qilmadi deydi. Agar shu bandang bizga namozni eslatib azon aytilgandan keyin namoz o'qish kerak. "Hoy birodarlar, namoz o'qigin" deganda men o'qirdim deydi. Yoqangizdan oladi. Bu dunyoda yomon ko'rishi mumkin hozir, o'qigin desangiz. Yoqmasligingiz mumkin. Lekin qiyomatda o'sha yoqangizdan oladi, menga aytmagan deydi. Hatto bolangiz yoqangizdan oladi. Otamni haqqi bor edi-ku, urib bo'lsa ham meni namoz o'qitishlikka. 2-3 marta urdi, keyin namoz o'qimay qo'ydim, bari o'zing bilasan deb tashlab qo'ydi-ku otam meni-ku. Ha, o'qitish kerak edi-ku meni majburlab. Otam edi-ku baribir. O'qiysan deb qattiq turib olganda o'qirdim men ham, ya Robbim deydi. Otam javob bersin deydi.